Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga o't qopidagi toshlardan xalos bo'lishning xalqona usullaridan birini taqdim etamiz. Buning uchun turibni qirg'ich yoki qiymalagichdan chiqarib, bir xil miqdorda asal aralashtirib, har kuni ertalab 2-3 osh qoshiqdan iste'mol qiling. Yarim stakandan har kuni ertalabda qora turib suvini ichsangiz ham dardingizga davo topasiz. Ushbu muolajani bir oy takrorlang. Albatta, natija sizni xursand qiladi. Kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.